kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 35 test quyidagi birikmalarning qaysi birida ixning massa ulushi eng katta bo'ladi ixsni massa ulushi eng katta bo'lishi uchun demak massa ulush qanday topilishini bilishimiz kerak oldin massa ulush aytaylik biron bir element birikma biron bir masalan aytaylik x n y z bo'lsin qanday topiladi massa ulushi demak umumiy massa mahrajda bo'ladi va ixsni massaolishini topmoqchi bo'lsak agar xsni massasini atom massasini n ga ko'paytiramiz n ko'paytirilgan demak atom massa x va bo'lingan malyar massa x n y z pastdagi qiymat qancha katta bo'lsa massai shunchalik kichkina chiqadi massa ulush shunchalik kichkina chiqadi tepadagi qiymat qancha katta bo'lsa massa ulush shuncha katta chiqadi demak bu yerdan xni massa ulushi katta bo'lishi uchun tepadagi qiymat eng katta bo'lishi kerak va pastdagi massa malyar massa eng kichkina bo'lishi kerak bo'lgan javobni olishimiz kerak bu yerda kni soni a a javobda demak bitta x bor ya'ni x ko'paytirilgan 1 mana bu tepada turibdi pastda esa demak

ikkita x va uchta ga teng A d variantga qaraydigan bo'lsak xuddi shu ikkita x faqat maylar massa ozgina kichkinaroq s variantdan ko'ra bu yerda esa ikkita x va bitta y. bu yerda massa kichkinaroq chiqadi bunga qaraganda demak eng katta surat va eng kichkina mahraj bo'lgan javob bu d javob bo'ldi d javobda x moddani massa u'lushi x elementni massa u'lushi eng katta bo'ladi